Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli do'stlar, inshaalloh bugun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mehmoni bo'lamiz. Ravzalarga kiramiz. Inshaalloh ravza haqida ma'lumot beraman, sizlarga ko'rsataman. Inshaalloh Rasululloh mehmoni bo'lamiz. Qanunda boshladik. Inshaalloh hozir taksi kutyapman, uydan chiqdim. Ertalab 7 dan o'tdi, 7 yarim bo'ldi shekilli. Ertalab borib kelmoqchiman, ertalab borib inshaalloh. Mashina kelib qoldi. Ertalab borib videoni olib, xudo xolasa qo'ymoqchiman, chunki kunduzi bo'lgan sari odam ko'payib ketadi, qiyin bo'lib ketadi odam ko'pligi uchun. Mana, xudo xolasa qarmali ko'chamiz bu, bizni ko'cha. Bizda ham cho'tki. Alhamdulillah, oz taksi keladi, ketaman. Xudo xolasa mana taksi keldi, yo'lga chiqdik, ketyapmiz. Bu yerda kelganlar bilishadi, mashinaga qarashmaydi, urilgan ham yo'q, surilgan bo'ladi. Mashinani bu yerda haliginaqa nima deyishadi? Jaha katta obro'si yo'qdi. Mashina odamlar ehtiyoji uchun aravada, eshakda undagi hozir zamonaviy mashina bo'lgan. Shuning uchun ja unchalik qarashmaydi, urilsa ham, turtilsa ham haydab yurishaveradi. Juda ham iflos bo'ladi. Ikkinchi narsasi juda ham tozalashmaydi bu mashinani. Mana inshaalloh yo'lga ketyapmiz. Alhamdulillah Masjidun Nabaviyga keldim va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ravzalariga kirib ketyapman. Hozir sizlarga ko'rsataman bu narsani. Mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ravzalari mana shu ko'k gumbazda tagida mana bu yoqdan kiramiz, salomga kiramiz. Hozir inshaalloh shu kirganimda sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib, juda ham foydali video qilishga harakat qilaman inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ravzaga kirib ketyapmiz. Inshaalloh so'radim hozir, ozgina turib video olsam bo'ladimi dedim. Qo'limdan kelganicha assalomu alaykum yo Rasululloh. Mana ko'rib turganingizdek, bu ravza, xudo xolasa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hozir qabrlarini oldidan o'tamiz. Abu Bakr roziyallohu anhu ham qabri bor, Umar roziyallohu anhu ham qabri bor. Hozir ko'rsataman, xudo xolasa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar, kimki meni ziyorat qilsa, xuddi meni tirikligimda ziyorat qilgan bilan barobar deyilgan. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Odamlar ko'rib turganingizdek. Assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh. Assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh. Bu ravzada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qabri, Abu Bakr roziyallohu anhu qabri, Umar roziyallohu anhu qabri bor. Birinchi o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qabrlari joylashgan. Bu yer Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uyi bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uyiga dafn etilgan. Keyinchalik Abu Bakr roziyallohu anhu dafn etilgan, keyin Umar roziyallohu anhu dafn etilgan, keyin Oyisha roziyallohu anhu onamiz yonini shu yerda to'sib olgan, o'rtadan to'silgan, qolganlari bu yoqqa o'tilgan. Keyin mana assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh. Qo'limdan kelganicha inshaalloh ma'lumot beraman sizlarga. Bu yerga kelib hozir bir odamlarda shunaqa tushuncha bor, shu narsani men sizlarga aytib beraman hozir, noto'g'ri tushunchani. Assalomu alaykum ya Rasululloh, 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 alaykum ya Rasululloh, assalomu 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 alaykum ya Rasululloh. Assalomu alaykum ya Rasululloh, assalomu alaykum ya Rasululloh. Alloh bizning gunohlarimizni kechirgin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salomatlar bo'lsin. Endi mana chiqdik. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qabrlari, ravzalar hisoblanadi. Hozir bilgan ma'lumotlarimni sizlarga aytaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qabrilar bo'lsa kerak, dushanba kuni vafot etgan. Dushanba kuni Bomdodga Abu Bakr roziyallohu anhu imomlikka o'tgan. Rasululloh o'sha payt betob edi. Keyin Rasulullohni ko'rishgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sal tetiklashgan. Keyin
askerlik kirib ketgan roziga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga kirib ketgan. Oysha onamizni oyoqlariga boshini qo'yib, yana ham og'riq kuchaygan. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Abu Bakr radhiyallohu anhu ko'rgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu aytganimdek, imomlikka o'tayotgan bo'lgan Bomdodda. Keyin joyni beraman deb ana qilganda Abu Bakr radhiyallohu anhu namozni qoldirmanglar degan maqsadda gapirgan. Qo'lda imom ishora qilgan. Keyin uskuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu dunyodan tark etgan. Alloh taolo jannatlarda birga qilsin. Hozir inshaalloh yana sizlarga ma'lumot beraman qo'limdan kelganicha. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu ko'k gumbazni tagida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ravzalari bor. Bir narsani aytib o'taman. Ko'pchiligimizda shunaqangi narsa bo'lyapti. Odamlarda, ayrim insonlarda shunaqa tushuncha bo'lyapti. Bu bor narsa, yo'q narsa emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kirib olib narsa so'ramanglar. Bu shirk. Bu narsa Alloh taolo kechirmasa hech qachon shirkni Alloh kechirmayman degan. Jahannamda abadiy qoladi odamlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qabrlari bo'lganligi sababli kirib Rasulullohga salom berishimiz, keyin u narsadan ibrat olishimiz. Hech qachon qabrdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan narsa so'ralmaydi. Bu to'ppa-to'g'ri shirk bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz. Alloh taolo bizni yaratgan, Alloh taoloni biz qulimiz. Alloh taologa faqatgina Alloh taologa Alloh taolodan so'raymiz ehtiyojimizni, boshqa narsamizni, gunohlarimiz kechirilishini Allohdan so'raymiz. Boshqa hech kimdan so'ralmas kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu narsalarni aytgan va o'rgatgan. Shu narsada ehtiyot bo'linglar. Alloh taolo shirkni kechirmayman degan, shuning uchun Alloh saqlasin, ehtiyot bo'linglar. Shu bilan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kuzatganingizlar uchun juda ham katta rahmat. Qanaqadir foydali bo'lgan bo'lsa juda ham xursandman bundan. Bu narsalarni bilishimiz kerak edi. Shuning uchun men sizlarga ko'rsatdim. Madina hayoti qiziq bo'lsa, Saudi hayoti qiziq bo'lsa, sahifamga obuna bo'linglar. Ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan. Inshaalloh sizlarga foydali bo'lgan, dolzarb bo'lgan ma'lumotlarda videolar chiqaraman inshaalloh. Qanaqadir savolinglar bo'lsa, o'zimga mana shu Instagram platforma orqali yozsanglar bo'ladi. Muhammad Komil Mirzayev kommentariyada ssilkasini ham qoldiraman. Videorolik foydali bo'lgan bo'lsa, barakallohu fikum. Assalomu alaykum. Salomat bo'lasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.